Assalomu alaykum qadrli vatandoshlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam. Aziz vatandoshlar, ushbu kanalda bugun barcha o'zbek youtuberlari sizlarni 2018-yil tugashi va 2019-yilni boshlanishi bilan chin qalbidan tabriklashadi. Hozir birgalikda eshitaylik do'stlar. Sizlar bilan Kamina Hamrakulov Mirolam, maxsus Rustam Rahmonov uchun. Yurtdoshlar, sizlar bilan Oybek Rayberdi. Assalomu alaykum, sizlar bilan Akmal Uljayev. Assalomu alaykum. Men ismim Muhammadjon va Uzabzor kanalini adminiman. Assalomu alaykum qadrbalan qadrdonim yurtdoshim. Assalomu alaykum qamerlarga aziz tomoshabinlar. Mana bugun 31 dekabr. Assalomu alaykum ahli YouTube, sizlar bilan Oybek Qosimov, Rustam Rahmonov kanali uchun. Barcha-barchaga Novosibirsk shahridan alangali salom. Assalomu alaykum hurmatli YouTube tomoshabinlari. Norvegiyaning Oslo shahridan assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzumisizlar Rustam Rahmonov oilasi yoki tomoshabinlari yoki obunachilar desam ham bo'ladi. Sizlarni yangi 2019-yil bilan chin yurakdan o'zim hamda oilam nomidan tabriklab, qutlab qolaman. 2018-yildan 2019-yilga uchmoqchi bo'lgan samolyot tayyorgarlik ko'rmoqda. 2019-yil samolyot bortiga siz o'zingiz bilan faqatgina omad, baxt, sihat-salomatlik va oilaviy quvonch olib o'tishingiz mumkin. O'tgan yilgi samolyotda siz bilan birga uchib kelayotgan gina qudrat va xafagarchiliklar yangi yil samolyot bortiga olib o'tish taqiqlanadi. Hurmatli hamyurtlar, yurtdoshlarimiz, sizlarni barchangizni kirib kelayotgan 2019 yangi yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Barchaga uzoq umr, sihat, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik, oilaviy baxt tilab qolaman. Ilohim 2018-yilda yetisha olmagan barcha niyat, orzu, tilaklaringizga 2019-yilda yetishib, o'tishib ketishingizni tilab qolaman. Sizni kirib kelayotgan 2019-yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Sizga, oila a'zolaringizga va yaqinlaringizga 2019-yilda tinchlik, saodatlik, sog'-salomatlik tilab qolaman. 2018-yilda barcha bo'lgan yomon voqealar 2018-yilda qolib, 2019-yilda faqatgina yaxshi onlar, yaxshi kunlar bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin. Barcha orzu-niyatlaringiz amalga oshsin. Yangi maqsadlar bilan, yangi orzular bilan shu yilni kutib, mana shu yilda o'sha orzularga erishishingizni sizlarga tilab qolaman, chunki har yili bir maqsad qo'ysangiz, bitta emas, ikkita yoki uchta maqsad qo'yib o'shunga erishsangiz, bu yilingiz bekorga o'tmagan bo'ladi. Men har yili shuni aqlaman, bir ikkita maqsad qo'yiladi, katta-katta o'shalarga erishiladi. Shuning uchun sizlarga ham shuni tilab qolaman, maslahatcha bu, shuningdek, yangi yilni yaqinlaringizlar bilan kim bo'lishdan qat'i nazar yaqinlaringizlar bo'lsa bo'ldi, o'shalar bilan kutib, mazza qilib, xursandchilikda kutib olinglar 2019-yilni. Barcha-barchangizni kirib kelayotgan 2019-yil bilan tabriklayman. Hammangizga eng ezgu niyatlarim, tilaklarimni bildirib qolaman. 2018-yilda ushalmagan barcha orzularingiz albatta 2019-yilda ushalishini tilab qolaman. Har bir Rustam Rahmon, har bir qo'shilayotgan obunachilarining 2019-yil bular ichida biz obunachilarim bor. 2019-yil kirib kelayotgan yangi yil bilan tabriklayman. Ilohim 2019-yilda sizlarga qo'yilgan maqsadlarni hammasiga erishinglar. Ilohim sog'liklaringiz zo'r bo'lsin, soqqalishlar zo'r bo'lsin, hamma yo'q cho'tki bo'lsin. O'zi hamma cho'tki borlar-ku. Yangi kirib kelayotgan 2019-yil bilan hammani tabriklayman. Yangi 2019-yil barchamizga baxt, omad, sog'lik olib kelsin. 2019-yil yangi yil bayramingiz bilan tabriklayman. Ilohim barchani, oila a'zolarini va yaqinlarini, musofirda yurgan yurtdoshlarini omadini bersin. Barchangizni kelayotgan yangi yil bayramingizlar bilan tabriklab qolaman. Sizga dildan 2018-yilda erishmagan orzularingizga 2019-yilda erishingizni tilagidoshiman. Albatta harakat qiling, intiling, o'zingizga yangidan yangi maqsadlar qo'ying. Sizlarni kirib kelayotgan 2019-yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. 2018-yilda erisha olmagan yutuqlaringizga 2019-yil erishish nasib qilsin. Oilaviy baxt, sihat, salomatlik tilayman. Doim mana shunaqa kulib, o'zingizlarni o'ylagan maqsadingizlar sari olg'a borishingizni Allohimdan tilab qolaman. Yangi yilni ajoyib o'tsin. Mana do'stlar, aksariyat blogerlarni tavsiyasiga qo'shilaman, chunki oldinglarga katta-katta maqsad qo'ysanglar, albatta shu maqsadga erishasizlar. Xudo rahmatli Hojiboy Tojiboyni ham gapi bor edi. Hojiboy Tojiboyevni gapi shundan iborat ediki, agar siz qanaqangidir oyni maqsad qilib qo'ysangiz oldingizga, balan qanaqangidir cho'qqiga erishasiz deb. Do'stlar, bu gapga 100% qo'shilaman. 2018-yilda erisha olmagan yutuqlaringizga 2019-yilda albatta erishinglar.
Do'stlar, oldinglarga ulkan-ulkan katta-katta maqsad qo'yinglar. Albatta erishasizlar. Yana bir marta yangi yillar bilan tabriklayman do'stlar. Sizlarga kuch, quvvat, omad, baxt, saodat, baraka, hamma-hamma yaxshi tilaklarim sizlarga do'stlar. Yana bir narsani aytib o'taman do'stlar. 2018-yilda qilgan ezgu ishlarimiz va atchot video rolik chiqarardim har yili. Bu yil ulgurmadik do'stlar. O'ylaymanki 3-yo 4-yinchi yanvarda chiqaraman. Xayr, ko'rishguncha. Mana do'stlar, 2019-yil kirib kelishiga ham sanoqli daqiqalar qoldi. Ehtiyot kamarlarini taqib oling, uchish vaqti 12 oyga davom etadi. Sog' bo'linglar. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Hurmat va ehtirom bilan Muhammadjon Uzabzor kanali. Ko'rishguncha. Sog' salomat bo'ling. Hammalarga 5 yangi yillar bilan. Hammalarga sog'lik salomatlik tilab sizlar bilan Shuhrat Musayevda. Hamma omadini bersin. Yana bir marta yangi yillar bilan tabriklayman maxsus Ustam Rahmonov kanaliga.